Demek biz present continuous o'rganishni davom etamiz. B punktiga qaraydigan bo'lsak, I am doing something. Ya'ni men biror bir narsani bajaryapman. Yapman degan tarjimada ishlatishimiz kerak. Bu degani I started doing it. Ya'ni men ish harakat qilishni boshlaganman va hali I haven't finished it. Ya'ni men hali tugatmadim. I'm in the middle of doing it. Men bu iş hareketinin ortasidaman yoki orasidaman degan ma'nolarda biz present continuous'dan foydalanishimiz mumkin. Bunga misol qilib, misol uchun please don't make so much noise. Ya'ni so much ko'p degani noise esa shovqin. Iltimos, ko'p shovqin qilmang. I'm trying to work. Ya'ni mana bu I'm trying belgilab olamiz. Ya'ni not to try. Nimaga not I try bo'lmayapti? Chunki ayni gapirayotgan vaqtimizda biz ish harakatini bajaryapmiz. Ya'ni ish harakat qilishni boshlaganmiz va hali tugatmadik. Uning ortasidamiz. Men ishlashga harakat qilyapman. Yoki where is Mark? Mark qayerda? He is having a shower. Ya'ni shower degani dush qabul qilmoq degani. Having a shower. Have a shower bo'lib keladi. Endi he is having a shower bo'ladi. Not, ya'ni he has a shower desak noto'g'ri bo'ladi, chunki biz so'rayapmiz ayni vaqtda Mark nima qilayotganini yoki Mark qayerdaligini. Demak, u dush qabul qilyapti. Esdan chiqarmasligimiz kerakki, biz present continuous'da has'dan foydalana olmaymiz. Ya'ni he'ga he is having desek to'g'ri bo'ladi. Has'da ishlatmaymiz. Keyin let's go out now. Ya'ni hozir tashqariga chiqaylik. It is not raining anymore. Bu yerda biz present continuous'ni inkor formasini yasagan, ya'ni boshqa yomg'ir yog'mayapti. Biz tepada ikkita gapimizni ko'rganimizda darakkab shakldagi gaplarni ko'rgan edik. Endigisi esa inkor gap berilgan, ya'ni boshqa yomg'ir yog'mayapti. Biz it does not rain deyolmaymiz, chunki yomg'ir yog'maydi deb aytish bo'lmaydi. Biz hozir haqida gaplashyapmiz. Shuning uchun it is not raining anymore desak to'g'ri bo'ladi. Yoki how is your new job? How is your new job? Demak, biz bu yerda is ni berayotganligimizning sababi you'dan keyin you'ga biz are ni ishlatishimiz kerak edi, lekin your new job bu itga to'g'ri keladi. Ya'ni it uchinchi shaxs birlikdagi u deganga to'g'ri kelganligi uchun is'dan foydalanilgan. Ya'ni is'ning qisqartma apostrof bilan kelgan formasidan foydalanilgan. Are you enjoying it? Ya'ni undan rohatlanyapsanmi? Ya'ni siz yangi ishga kirgansiz, o'rtog'ingiz misol uchun sizdan so'rayapti, undan rohatlanyapsanmi, maza qilib ishlayapsanmi degan ma'noda. Yoki what's all that noise? Noise shovqin degani edi. Ya'ni bu shovqin nima? What's going on? Nima bo'lyapti? Agar biz ingliz tilida nima bo'lyapti degan nima bo'ladi degan gapni bermoqchi bo'lsak, go on bilan keladi, ya'ni what's going on. Yoki what's happening? Happening sodir bo'lmoq, nima sodir bo'lyapti? Demak, shovqin bo'lyapti. Demak, hozirgi dal momentda bo'lganligi uchun going on yoki happening'dan foydalanilgan present continuous'da. Endi eng muhim qismiga o'tadigan bo'lsak, sometimes the action is not happening at the time of speaking. Ya'ni biz tepadagi ko'rgan misollarimizda barcha ish harakatlar biz gapirayotgan vaqtimizda sodir bo'lgan edi. Lekin ba'zi ish harakatlarimiz ayni gapirayotgan vaqtimizda sodir bo'lmasligi ham mumkin. Misol uchun Steve is talking to a friend on the phone.
is talking. Ya'ni Steve telefonda o'rtog'iga gapiryapti. Biz bu yerda o'rtog'iga bo'lib esimizdan chiqarmasligimiz kerak. On the phone bo'ladi. In yoki at the phone emas, balki on the phone yoki Steve is talking to a friend. Ya'ni Steve telefonda o'rtog'iga gapiryapti. U aytyapti. He says, I am reading a really good book at the moment. Ya'ni men hozirda juda yaxshi kitob o'qiyapman. It's about a man who bu bir inson haqidagi deb gapirishni boshlagan. Ko'rib turganimizdek, Steve I'm reading deyapti. Ammo u hozir kitob o'qimayapti. Ya'ni gapirayotgan vaqtida u o'rtog'i bilan gaplashyapti. O'rtog'i bilan gaplashyapti, kitob o'qimayapti, lekin nima uchun u I am reading deyapti? Buning sababi shundaki, u kitob o'qishni boshlagan va ammo hali tugatmagan. U o'qish jarayonining o'rtasida. Demak, biz present continuous'ni ishlatsak bo'ladi. Qachonki biz biror bir ish harakatni boshlaganmiz va hali uni tugatmaganmiz, uni o'rtasidamiz va biz buni asosan birovga biror bir yaqin insonimizga aytib berayotganimizda ishlatsak bo'ladi. Ya'ni hozirgi misolda ko'rinib turgandek, Steve ayni gapirayotgan vaqtida do'sti bilan gaplashyapti. Lekin o'rtog'iga men hozirda bitta juda yaxshi kitob o'qiyapman deyapti. Demak, Steve bu yerda bitta yaxshi kitob o'qishni boshlaganini, lekin hali tugatmaganini tushuntiryapti o'rtog'iga. Biz bunga yana misollar ko'rishimiz mumkin. Misolchi mana. Kate wants to work in Italy, so she is learning Italian. Ya'ni she is learning Italian. Demak, Kate Italiyada ishlashni xohlaydi. Want doimo to bilan keladi. Undan keyin fe'lning birinchi shakli keladi. Ya'ni Kate wants to work in Italy, so she's learning Italian. Ya'ni Kate Italiyada ishlashni xohlaydi, shuning uchun italyan tilini o'rganyapti. Ammo u hozir biz gapirayotgan vaqtimizda o'rganmayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni boshqa ish qilayotgan, ovqat pishirayotgan, kir yuvayotgan bo'lishi mumkin, lekin u italyan tilini o'rganishni boshlagan va hali davom ettiryapti. U bu ish harakatining o'rtasida. Shuning uchun is learning bo'ladi. Yoki some friends of mine are building their own house. Ya'ni buning tarjimasi mening ba'zi do'stlarim shaxsiy uylarini quryapti. They hope to finish it next summer. Ular keyingi yozga bitirishni umid qilyapti. Bu yerda ham eslab qolishimiz kerak, hope to bilan keladi. Want to bilan keladi, hope to bilan keladi. Ya'ni mening ba'zi do'stlarim o'zlarini uylarini quryapti. Ular keyingi yozga bitirishni umid qilyapti. Ya'ni ular uy qurishni boshlagan, hali tugatmagan, chunki men aytyapti, keyingi yozga bitirishmoqchi. Ayni vaqtda ular uy qurmayotgan, boshqa ish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa-da, ular ish harakatini boshlaganligi va davom ettirayotganligi uchun present continuous'dan foydalansak ham bo'ladi. Endi bunda esdan chiqmaslik kerak, hope va want'dan keyin to doimo yozilishi kerak, esdan chiqib qolmasin. Endi mashqlarimizga o'tadimiz. Hozir videoni pauza qilgan holda mashqlarni bajarib ko'ring, keyin birgalikda tekshirib olamiz. Demak, biru birinchi, ya'ni 1.1 exercise, biru birinchi mashq. What's happening in the pictures? Demak, rasmlarda nima bo'lyapti yoki nima sodir bo'lyapti? Choose from these verbs. Ya'ni mana bu berilgan 6 ta fe'ldan foydalangan holda gaplarni to'ldirishimiz kerak ekan. Bizga birinchisi namuna sifatida berib qo'yilgan She is taking a picture, ya'ni
bu kız bola, kız bola ki she ishlatamiz. She olmoshdan keyin esa to be fe'lining is. Xohlasangiz to'liq, xohlasangiz qisqartma formasini bersangiz ham xato hisoblanmaydi, lekin asosiysi fe'lga ing qo'shilgan bo'lishi shart. Bu present continuousning qoidasi. Endi ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak, ikkinchisida bola. Bola bo'lgani uchun he'ni bergan, ya'ni u nima qilyapti? U shu lace degani bu oyoq kiyimning ipi, ya'ni bog'ichi. U oyoq kiyimning bog'ichini bog'layapti. Bu yerda bog'layapti fe'limiz tie bo'ladi. Demak, esimizda bo'lsa, he is tying a shoe lace, ya'ni u oyoq kiyimining ipini bog'layapti. Endi 3-siga o'tamiz. 3-sida bu yerda 3 kishi, ya'ni 3 ta bola tasvirlangan. 3 kishi bo'ladigan bo'lsa, biz they'dan foydalanishimiz mumkin. Demak, they'ga are'ni beramiz. They are nima qilyapti? Ko'chani kesib o'tyapti. Demak, they are crossing the road. Cross kesib o'tmoq degani, road esa ko'cha. Demak, they are crossing the road. To'g'risiga o'tamiz. Demak, bu yerda bir bola boshini tirnayapti yoki qashlayapti degan ma'noda. Demak, bu yerda bizga qashlamoq fe'li scratch yoki scratchning tirnamoq, qashlamoq degan ma'nolar mavjud. Demak, he is scratching his head. Head degani bosh degani. Endi 5-sida qiz nima qilyapti? Daraxtning orqasiga bekinyapti. Ko'rib turibmiz. Behind degani orqasida degani. Demak, bizga bekinmoq, berkinmoq fe'li bu yerda hide bo'ladi. Demak, qiz bola bo'lgan uchun she is hiding behind a tree bo'ladi. 6-siga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ko'rib turibmiz, bu yerda yigit va qiz qo'lini silkityapti. To somebody, ya'ni somebody degani biror bir inson, biror bir kimsaga qo'lini silkitmoqda. Bu yerda silkitmoq fe'li wave bo'ladi. Demak, ular ko'plikda bo'lganligi uchun biz they'dan foydalanishimiz mumkin, ya'ni they are waving to somebody, ya'ni ular kimgadir qo'lini silkitmoqda degan. Hammangiz to'g'ri bajardingiz degan umiddaman. Agar qiyinchiliklar bo'lmadi degan umiddamiz.